Dorilaringizni vaqtida iching. Operatsiyangizga albatta pul topamiz. Axir sizni manday o'g'lingiz bor-u, oyijon. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? G'ilaymisan? O'zingchi, katta xolangni hovlisimi bu? Xohlaganingcha ovqat yeb yuradigan. Hozir shu bilan boshingga solaman. Ey, kasal ekansan u san. Ahmoq, suhbatga shunaqa kiramanmi endi? Voy. Sen hammasini udalaysan, oying uchun. Kechirasiz, bitta ahmoq deb. Oho, Xo'tlanch xonim o'zlari-yu, ishxonada ham xuddi hayotdagidek mehribonsiz deb umid qilaman. Manam Ish tajribangiz? 2 yil. Nimaga ishdan bo'shadingiz? Men bo'shamadim. Kompaniya yopilib ketdi. Qaqqa borsam muammo orttiraman deng. Voy, nimaga ekan? Men yopmadim, o'zi yopilib ketdi. Ahamiyatsiz. Siz ishga qabul qilindingiz faqat ikkita shart bilan. Birinchisi, ertalabki uchun meni kechirasiz. Ikkinchisi, har kuni obedda menga bittadan xo'tlanch olib kelib turasiz. Kelishdik. Bir kechaga qiz topish shunchalik qiyinmi? U shunchaki ota-onamni oldida sevgan qizimni rolini o'ynab bersa bo'ldi. Yasmin ham o'sha yerda bo'larkan. Nech pul desa ham beraman. Oyijon, nech pul desa ham beraman dedim, ha? 70 million. 70 million. Ota-onamni oldidasan mani, Bilaman, bilaman, xotining bo'lib berishim kerak. lekin ko'rinishing Unisidan xavotir olma. Kedirem bu akşam, kedirem gülüm. Bilirem gülümüzün solacak sensiz. Ketdikmi? A, Ilyos, bu yoqqa. a, darhaqiqat. Voy, mamani nimaga ovolding? Mani qornim tez ochadi. Bu mani perekusim. Mani uyimda och qolmassan. Bunisi endi kim bo'ldi? Jilmay. Anchadan beri tanishmisizlar? Ha? O'g'lim, qizimiz xazina olib kelibsiz u. O'g'lim sizga yoqadimi? Haligi Haligi? Haligi bo'lsa bir oydan keyin to'y. Nima? Nima qilamiz kutib? Keyingi hafta qilib yuboraylik. Bo'pti. Ixtiyor o'zinglarda.